Nima, meni tuprog'imni Afrikadan olib kelganmi? Qarab turing, 5 ta ishdan chiqib kelasizmi uka? Ishxonangiz eshigini tagida u ertaga nochga borasiz, Salohiddin ertaga oldingizga kiraman, efir yoqib, birga o'tiramiz, ishxonangizni odamlarga ko'rsatib, yo ishdan olinasiz, yo haydalib ketasiz. Yozib bo'ldim уже, to'stlarni ham qo'yib bo'ldim mana. He, odamlaru odamlar, eshitmadim demanglar. Bugun ro'zani 13-kuni ekan. Oo. Hoji aka, bu ertaga yo indinga O'zbekistondan nimalar boradi ekan, a? Hojiga odamlarim. Odamlar boradi ekan. Va kelsang, Hoji aka, kelsa inshaalloh kutib olaman. Yaqinlar kelsa bo'ldi. Oma, shunaqa narsa ochib olaman shekilli, aviakassadan ham xabarim bor. Ochib olsammikin, a? Yo'q, Hoji aka, unaqa demang. Buniki rosa qiyin, buniki 50 boshi bilet. 50 boshilar ham bor. Misrda o'qib kelgan qorakalarim bor. Cho'chilib berdi. Siz ashada bo'lib tursangiz bo'ldi. Men bu yerdan jo'natib yuboraman. Hali yaqinda Namanganlik keling tog'a, assalomu alaykum. Keling tog'a. Assalomu alaykum. Bo'ldi, qanaqasidan yarim kilo? Suvaysiz. Yo suvaylikmi? Suvayli bo'lsinmi, suvaysizmi? Endi sizni vkusingizga qarab aytamiz. Suvaysiz yarim kilo yoki. 40 ming so'm bo'ladi. 15 minutda bo'ladi, ustoz. Turadi. Bo'ldi. Sizlar bemalol gaplashib turaveringlar. Men mana shu yerda ish pish qilib, nima qilaman. Gapga qo'shilib ketaveraman. Sizni tema qilishyapti-ku, xolos, Murod aka. Menimi? Ha, sizni tema qilishyapti. Meni uni Salohiddin degan ukam judayam mehribon-da, judayam. Juda-juda mehribonki, nariyog'i yo'q mehribon. Shu ketmonini 3 metr olganda Abdullajon, Salohiddin ukam. Madina opasi ikkovsi, Soliha begim uchovsi bo'lib olib, mana shu. Yo'q, Madina opa o'qiyapman, opa. Pastga kamroq qarayapman, opa. O'sha. Qorako'z, singlim gapira oling, yoza oling siz. Endi ko'rdim mana. Sog'indim, sog'indim. Deysiz, yozmasdan tomosha qilib o'tiribsizmi, Qorako'z? Tushunmayman. Lapa-lapa joylari anaqasi chekasi. Unaqa joylarni tilib, oraga bitta-ikkita qo'shadi. Hammasini unaqa qilib, endi terib oling-da. Menga ko'rinmaydi. Sevganlari iz sevib ketyapti boshqani. Nima deganikin endi u? Sevganlarimiz boshqani sevib ketyapti degan ashulamiz yo'q edi. Yo'qdi O'zbekistonda. Yo, aytdimikin bitta ham ashulachi? Eslaychi.